Ashlali bolalar bilan bellashuvlarimiz boshlandi. 1000 gramm go'sht ketsalar do'stimizga 500 ming so'm sovg'a tariqasida beramiz. Ketdi o'rta. Voy, shoshilish kerak emas do'stim, yomonman. O'zi aka, men bu narsaga kelmadim. To'g'rirog'i konsertimiz haqida ma'lumot bergani keldim sizga aka. Gap bo'lishi mumkin emas. Bu 500 ming so'm pul aka. Bu konsertimizga bilet aka. Shunchaki bu obunachilarimiz pul berishyapti. xalqimizga tarqatib yuborgani aka. To'g'rirog'i konsertimiz haqida ma'lumot berib o'tsam, konsertimiz aka Tashloq tumani Amir Temur markaziy o'yingohida bo'lib o'tadi. Soat 18:00 da 18-may kuni aka. Estradamiz yorqin yulduzlari Uzmirova Mira, Mashhur Muhammad va Fazliddin Abduvohidovlar keladi. Konsertlardan tanaffus uzilish payt, yoshlarimizga kayfiyat beradi, emotsiya beradi. O'qishlardan charchagan bir paytda. Shunaqa aka. Kelishadi, 1 kilo go'sht kesishsa, shunaqa biletlarimizdan berib yuboramiz hamda 500 ming so'm pul berib yuboramiz. Endi qarang, Yormazor go'sht markazi jamoasidamiz endilikda Farg'ona Show Media jamoasi tomonidan 500 ming so'm hamda biletni qo'lga kiritish uchun juda ham chiroyli imkoniyatlar. Bemalol kelinglar, 1 kilo go'sht kelsa, bilet hamda pullarni qo'lga kiritinglar. Murojaat uchun pastdagi nomerlarga bemalol bog'lanib. Konsert haqida ma'lumot olish uchun pastdagi raqamlarga bemalol qo'ng'iroq qilsangiz bo'ladi.